Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, hurmatli kanalim obunachilari, barchangizga xayrli kun. Xo'p, bugungi murojaati mana bu Abdulla Qurbonov bratanga. Xo'sh, musofirlar haqida gapirib o'tib ketibdi. Bu yerda yurgan odamlar, musofirlar o'zini qadrini bilmaydi, bilganda u bu deb shunaqa mavzuda gapirib o'tib ketibdi. Yesli cho ko'rmagan bo'lsalaringiz, kommentariya qismiga tushsalaring, silkasini qo'yib qo'yganman videoni. Videoni kesib qo'yib yotmadim, chunki kanalimda ular nima tashlashi mumkin, nima deydi, strike tashlab qo'yishi mumkin, kanal yopilib ketadi. Shuning uchun qo'yib o'tirmadim. Hurmatlimi, endi hurmatsizmi, bir tiyimmi, xullas Abdulla aka. Sizga aytadigan gapim aka, sizni u jahon bilan problemangizga, yo u haligi namanganlik bola bilan problemangizga musofirlarni aybi yo'q aka. To'g'risi. Nima aybi bor musofirlarni qadrini bilib biz xuddi sizgaki qadrimizni bilmay yurgan odamdek gapiribsiz aka. Kimsiz siz? Birovni qadrini o'lchaydigan tarozimisiz? To'g'risida aytibsizki u bolaga meni ichimda og'ritding, atvet qilib ro'za kunda seni xudoga soldim debsiz. Sizda millionlagan xalq xudoga soyasibdi aka o'sha gapingiz uchun. Biz endi qo'limizda kanal borligi uchun kanalga qo'yib qo'yapmiz sizni xudoga solganimizni aytib. Lekin ichida rostdan ham xudoga solgan odamlar bor. Millionlagan odamlar sizni xudoga soldi уже. O'zicha mullachani yoqib olibsizmi? Shuning uchun haligi bitta atvet qilayotganda tilga ehtiyot bo'lish kerak. Bitta millionlagan odamlar oilam, farzandim, bola chaqamda yuribdi, ayollar yuribdi bu yerda nechtadan nechta. Ko'cha supurib yurgan bo'lsa nima qilibdi? Nima qaytib borsa ish topib berasizmi shuncha odamga? Ko'tingizmas aka unaqa gapni gapirish, ne to'lka sizni ko'tingizmas. O'zbekistonda birorta odamni ko'tamas. Birorta odamni. Chunki musofirlar bu yerda ishlab milliard milliard pul jo'natib qo'yapti O'zbekistonni iqtisodiga. O'zbekistonga bor ish topib berdimayapti, o'zi o'zini ish bilan ta'minlab yuribdi aytdi. Tekindan pul kirib boryapti O'zbekistonga. Yo'qdan yo'q kirib boryapti pul, tushunyapsizmi? Sizda qani beaqlligi xalqni taqdiri bir tinga qimmat odamlar shunaqa tushunchadagi odamlar shunaqa fikrlaydi xolos. Ko'rdik sizni ahvolingizni jahon akaga qilgan atvetingizda hamma kulib yuribdi ustingizda qulog'ingizdan tortib og'zingizga qo'lingizni tiqib emotsiyaga berilyotibsiz aka u Shuhrat akani kanalida o'shandan уже sizni saviyangiz ma'lum уже qanaqa saviyadagi odamligingiz ma'lum. Rost shunaqa ekan aka, o'zingizcha atvet qilib bu musofirlarni kamsitib bir nimalar qilmang aka, sizga ham emas sizdan kattasiga ham emas. Bu yerda rizqimiz chetdaligi uchun chetda yuribmiz. Rizqimiz O'zbekistonda bo'lgan kuni inshaalloh o'shaqa Allohni o'zi rizqimizni sochib qo'ygan bo'lsa o'shaqada yeymiz. O'zga yurtda shoh bo'lguncha o'z yurtingda gado bo'lgin deb bir nimalar qilib maqollar tiqayotibsiz aka aytdi. U maqol pritchom, maqol o'zi u mavzuda emas. Maqolni joy-joyiga qo'yib aytishni bilmaysiz. Bu yerda yurgan musofirlar, bu yerda yurgan yurtdoshlarimiz birortasi bir shohlikni da'vo qilgani yo'q aytdi. Ko'tdi qilsanglar shu shou biznesdagilar sizlarga emas u musofirlarni absujdat qilish. Davayti shuning uchun nima deydi? O'zlaringni o'sha qo'shiqlaringda aytib o'sha haligi diniy tushunchada haligi eshak o'g'risidan past degan tushuncha bor sizlar haqlaringda otarchilar. O'sha eshak o'g'risidan ham past ishlaringni qilib yuraveringlar. Bu musofirlarga til tekkizmanglar.